Salom do'stlar. Hech kimga sir emaski, har bir yigit kishining hayotida sevgi, muhabbat degan go'zal tuyg'ular albatta bo'ladi. Va yigitlar uchun qizlarga sevgi sor qilish unchalik ham qiyin ish emas. Va shu tariqa yigitlar sevgan qizlariga sevgi sor qiladilar. Agar omadlari kelsa, sevgan qizining sevgisini qozonadilar. Lekin qizlarning ko'pchiligi, aniqrog'i 99% qizlar biror bir yigitni qattiq sevib qolgan taqdirlarida ham o'z sevgilarini yashiradilar. Qiz bola uchun bu tabiiy hol albatta, chunki qizlar yigitlarga nisbatan anchagina uyatchang va andishalik bo'ladilar. Va hozir men sizlarga ana shunday qizlarning o'z sevgisini yashirganida ularning sevgilarini fosh qilib qo'yuvchi bir nechta sirlarini aytib bermoqchiman. Demak, boshladik. Sinfdosh yoki kursdosh qizingiz siz bilan suhbat chog'ida hayajonlansa, ko'zingizga qarashga uyalsa va gapirganida gaplaridan chalkashib ketsa, bilingki u qiz sizni sevadi va siz u qizga juda ham yoqasiz. Qiz bola sizning ma'nisiz gaplaringizni ham quloq uzmay tinglasa, siz haqingizda doim qiziqsa, demak siz u qizga yoqasiz. Ko'p insonlar orasida bo'lganingizda, sizga e'tibor bilan qarayotgan qizni ko'rsangiz va bu holat 3-4 marta takrorlansa, siz u qizga qaraganingizda yo'lganidan ko'zlarini olib qochsa, demak u qiz sizning ishqingizda yonmoqda. Agar u qiz sizga ham yoqsa, u holda u qizga biroz yordam berib yuboring. Ya'ni qizning sevgi sor qilishini kutib o'tirmang. Qiz bola hech qachon birinchi sevgi sor qilmaydi. Birinchi qadamni har doim yigitlar tashlaydi. Sizni sevib qolgan qiz har doim sizga talpinadi va sizning yoningizda bo'lishni xohlaydi. Har xil bahonalar topib, siz bilan suhbat qurishga harakat qiladi. Agar sinfdosh yoki kursdosh qizingizni o'zini shunday tutayotganini sezsangiz, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Sinfdosh yoki kursdosh qizingiz siz qilayotgan qo'pol hazillarga hazil bilan javob bersa va sizning hazillaringizni qabul qilsa, demak u qiz sizga befarq emas. Ha, aytgancha, qo'pol hazil deganda qiz bolani urish va so'kishni nazarda tutmadim.